O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev 4-avgust kuni san'at va madaniyat sohasi vakillari bilan uchrashuvda to'ylardagi dabdababozlik haqida to'xtalgandi. Davlat rahbarining Olmaliq shahriga tashrifida ham to'y mavzusi yana ko'tarildi. Kun.uz tahririyati ushbu masala bo'yicha O'zbekiston xalq artisti Erkin Komilov bilan suhbatlashdi. Erkin Komilovning aytishicha, zamonaviy to'y deb ma'naviyatni bulg'amaslik, toptamaslik kerak. Bizning o'zbek xalqimiz juda havasmand xalq, lekin u havasni toptab, oshirib yubormaslik kerakda. Hamma narsada me'yor bor. Bir narsaga hayron bo'laman. Mana mustaqil bo'lganimizga 26 yil bo'lyapti. Ba'zi bir bolalar 26 ga kirib 2 nafar farzandli ham bo'ldi. Ular hayot shunaqa taralla bedoddan iborat. Nima qand yesam, men yeyaveraman deb o'ylayapti. Men to'ylarga boradigan bo'lsam hayron bo'laman. Bir aylana stolda bir kambag'al to'y qilsa bo'ladi. Ba'zilar qarzga olib to'y qilyapti. Keyin bu qarzini vaqtida to'lay olmagandan so'ng turli kasalliklarga giriftor bo'lyapti. Mana muhtaram prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev O'zbekiston Yoshlar ittifoqining yig'ilishida yoshlarning og'zini kutdim deyapti. Birontasi to'ylar haqida gapirarmikin, ota-onamiz qiynalib ketdi dermikin desam, demadi deyapti. Endi otaga aytadi, falonchining o'g'li shunday uylandi, nega men bunday uylanishim kerak deydi. Birovning orqasidan yugurib ketyapti. Ertaga nima bo'ladi? Ota-onamni qiynab nima qilaman? Shuncha pul to'lab meni o'qitayotgan bo'lsa, endi yana bebilisga to'y qilib beradimi deb o'ylamayapti. Kuyov navkar mayli bor, kelin navkar degan narsalar qayerdan chiqqan? O'ntalab kiyimlarni kiydirib qo'yish. Bularning bari ongsizlik, tafakkurning yo'qligidan, ma'naviy pastlikdan kelib chiqadi. Boshi bir devorga tegmasdan avval ota-ona, bolalari o'ylash kerak. Nimaga, kimga kerak unday to'y? Yeydi, ichadi, ketadi. Endi qo'shiqchilar menga falon pul dollar bersang boraman der ekan. Bu qanday ahmoqlik? Bir kambag'al necha yillab ishlaydi ularni 4ta ashulasiga. Buni ham sal tartibga chaqirish kerak. Amru ma'riflarda ortiqcha gaplarning ko'payib ketishini ham tartibga solish lozim. Nikoh bo'lsa, nikoh haqida gapirish kerak. To'ylardagi dabdababozlikni kamaytirsak, san'atkorlar hech qachon ishsiz qolmaydi. Hammaga Alloh o'z rizqini beradi. Bunday bebilisga narsalarni erkak kishilar emas, balki faqat ayollar qilmoqda. Bu 80% onalarning ishi. Men 5 qizni uzatganman, erkak xudam bilan yuzma-yuz gaplashganman. Bu narsani qilmayman, siz ham qilmang. Mana farzandlarimning barchasi baxtli, hamma qudalarim bilan o'zim gaplashganman. Mahalla bir oy gapirar, yarim oy gapirar, yeydi, ichadi, ketadi. O'sha dabdabali to'y qilganlarning barchasi ham baxtli yashayotgani yo'q. O'shalar ajrashmoqda-ku arzimagan narsadan. Dabdabali to'ylarni asosan haromdan pul topganlar qiladi. Chaqalab, tiyillab, so'mlab bir joyga tashlagan, men iloyim to'y qilay, bir bokira kelin uchrasin deb niyat qiladi o'sha chaqalab pul topganlar. Mening yoshlarga maslahatim, ota-onani qiynamasin, ota-ona qilaman deganda ham yo'q oy desin. Xudolar ham bu borada kelishib olishsin. Hammasi oshiqcha narsalar, dahmazalar. Ota-onalar shuning ketidan infarkt, insult bo'lmoqda. Bir qizini uzatdimi, uning orqasida yana biri turibdi. U bechara qayerdan oladi? Demak, chet elda ishlashim kerak ekan deb chetga ketib, o'sha yerda kimlardir pul topib keladi, kimlardir borib xor-u zor bo'lib o'lim topib kelyapti, dedi Erkin Komilov.